Ko'tingdagi tursigingni yechib olib chiqib, mana shundoq qilib ushlab turasan. Bundoq bundoq qilib ko'rsatib, oldini orqasini aylantirib, ispitanigacha o'tirasan. Ikkinchi. Bo'ldi, boshqa shart yo'q. Bo'ldi. Men polni shart berdim. Qanaqasiga boshqa shart? Abdulla aka, assalomu alaykum. Qanaqasiga boshqa shart yo'q? Ikkinchi shartga o'ting. Давай ikki. Ikki lifchigingni olib kelasan, oldini orqasini aylantirib, bundoq ko'rsatib, bundoq nimalarni, emblemalarini, razmerlarini ko'rsatib, obzor qilib ko'rsatib o'tirasan. 3. Uchinchi shart qo'tadi, 20 marta o'pasan endi. Shotingizga yarasha normalniy shart bering. Shot ahvolini qarang. 1300 ham bu 1,5 k ham bo'lmagan shotingizga siz hozir shunaqa shart berib yotibsiz. Normalniy shart bering. Bo'ladigan 15 ta shart bering. 15 ta o'p bo'ldi. O'pmayman man o'sha yoqmaysiz. Normalniy shart bering menga. Kecha o'pding-ku. Kecha kayfing bormidi? Azart dedim. Tursikni olib kelib obzor qil. Ha, yana bitta shart. Birinchisi Madagaskar tursiga obzor qilish, ikkinchisi lifchiga obzor qilish, uchinchisi ham tursiga obzor qilishmi shunda? Uchinchisi qo'tadi o'pasan 15 marta, to'rtinchisi Madagaskarning muzikasiga Dalboyobskiy pesnya. Nima raqs bo'ladi. 15 sekund ochib turasan, ana shunday qilib. Ikkinchi shart ekranni 20 marta yalaysan. Uchinchi shart 10 marta xuyarit qilasan. Qaysi biri? Oson shartlar. Qiyin shart yo'q. Birinchisi. Bosing. Yo'q. To'xta, bitta narsani kelishib olaylik. Hozir bu battle shartdanmi ili Shartdan bosing. og'zingni ochib o'tir bo'lmasa. Bo'ldi, yo'q qo'y. Sani поддержка